Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bitta katta ishimiz uстановkasi tugadi. Bu yerda toza moyka, gazimiz, plitchkamiz, duxovka, mikrovolnovka, xolodilnikka, koridorlari. Mexanizmlari tandem bo'lgan. Ko'rishlar mumkin. Bu yonimizga ham tandem qilib tortma qilib berganmiz. Hop, bu stalikimiz qalin to'rligidan bo'lgan. Kafe, podsetkalari.